abituriyentlar uchun ajoyib qulaylik. Rossiyaning xalqaro universitetlarida O'zbekistonning o'zida turib talaba bo'ling va o'z hududingizda ta'lim oling. Bunaqasi faqat bizda. Aldanib qolmang. O'z kelajagingizni ishonchli qo'llarga topshiring. Ross universiteti orqali oson va kafolatli talaba bo'ling. Yurtdoshlar, ayrim insonlar negativlarga e'tibor qaratishimizni kutadi. Lekin bitta narsani bilish kerak. Qanchalik ko'p negativchiga, qanchalik pastda yurgan odamga e'tibor qaratsang, shunaqa pastlashib boraverasan. Shuning uchun bizning maqsadimiz faqatgina yuqori marra. Biz tepaga qarab ketaveramiz. Negativ yozadigan o'sha divanda o'tirib negativini yozib o'tiraveradi. Men chunki ularga e'tibor qaratmayman. Men nima uchun bu videoni qilyapman? Hozir siz aytishingiz mumkin, negativga e'tibor qaratmasang nima uchun bu gaplarni aytyapsan deb. Chunki ayrim fuqarolar so'rayapti-da, mana bu bitta bloger chiqib piching gaplarni qilib yuribdi. O'sha blogerga e'tibor qaratmaysizmi? Men kommentariyalarni o'qiyman. Hammasini o'qiyman. Yaxshi yozadigan odamlarga mening hurmatim baland. Lekin haligi bir xil o'tirib divanda o'tirib faqat divanni eskirtirib divandan tura olmasdan kommentariya yozib birovni borini ko'ra olmaydigan, yo'g'iga bera olmaydigan odamlarni ularni bilaman, Allohning o'zi ularni bu dunyoda o'zi la'natlab qo'ydi. Shuning uchun ularga e'tibor qaratib bo'lmaydi. Endi ana bu blogerga e'tibor qarating, bloger uni qilibdi, atvet qilmaysiz. Nimasiga atvet qilish kerak uni ayting. O'zi u bir jonivor bloger bo'lsa, hali o'zi uni bir maktabni hali o'qiganligi to'g'risida bizda uni ma'lumoti yo'q. O'zi gapini topib gapira olmasa, men unga e'tibor qaratishim kerak. Bu kim bo'lishidan qat'iy nazar obunachisi bor ekan degan gap, bu katta odam bo'ldi degan gap emas. Katta odam katta yaxshi ishlarni qiladi. Yaxshi ishlarni qila olmaydigan odam o'tirib, kommentariya yozadi, negativ fikrlarni yozadi. Yaxshi kommentariyani yozadigan odamlar bular haqiqiy mard insonlar bular. Yaxshi gaplarni olqishlaydigan odamlar bular haqiqiy mard insonlar. Chunki ular yaxshi ishni biladi. Shuning uchun yaxshi fikrlar yozadi. Endi yomon fikr yozadiganlarchi, yomon fikr yozadiganlar bular ko'ra olmaydigan. O'zi ishlamasdan uyida yotib lentay olib kelib bersang yeydigan. Uyida ovqati qolmagan paytda qabullarga boradi yoki kimnidir yoniga borib boqimandachilik, tilanchilik qiladigan odamlar mana shunaqa yomon negativ yozadi. Men ularga bitta laqab topdim. Yomon negativ yozadigan odamlar qumursqa deb qaranglar. Ular qumursqadir. Chunki oyoq tagi to'la qumursqa bo'lar ekan. Oyog'inga chiqadi, egninga chiqishga harakat qiladi. Bitta qoqib yorsang, uchib ketadi. Oyog'inga chiqqan paytda ko'rsang, bitta oyog'ingni qoqsang yerga tushadi. Keyin olasan-da oyog'ing bilan sekin yenchib tashlaysan. Qarang. Nima ekan u qumursqa? U qumursqa hech qachon fil bo'la olmaydi. Yomon negativ yozadigan odam ham hech qachon yaxshi odam bo'lib qolmaydi. U hech qachon yaxshi ish qila olmaydi. Yaxshi ish qilganini ko'ra olmaydi. Sabri yo'q chunki. Sabr qilsa hammasini biladi. Hali xudo xohlasa bizni mana shu yaxshi odamlarimiz jamiyatda ko'p o'ylaymanki biz shular bilan, shularni yaxshi motivatsion gaplari bilan shunaqangi marralarga erishamiz, shunaqangi rivojlanishlarni biz ko'ramiz, xudo xohlasa. Hammasi zo'r bo'ladi. Ana o'sha paytda haligi negativ yozib, ayrim tushunar tushunmas, bitta narsa qilsang reklama deydigan, yana bitta bir qayerdagi yo'q bir masxaravoz hidoyatxon blogerlarning fikriga ularga yon bosib yuradiganlar bular qolib ketaveradi. Mana shunaqa yurtdoshlar, shuning uchun men shu tushuntirishni sizga beray dedim. Siz o'ylamang, ya'ni nimaga bu shu narsalarga anaqa qilmaydi, boshqa qilmaydi. Chunki biz ularni bir nechtasini topib javobgar qildiradigan paytimizda qiz bolaga o'xshab yig'laganlar ham bor. Endi shularni sharmanda qilish uchun qo'yib beraman. Avval kommentariya yozib turib, keyin kechirim so'raganlar qancha ular? O'zicha soqol qo'yib olib turib, aroq ichib, mast bo'lib
özü odam kıyafasından çıkıp gitkenleri kança iken biz onları kançasını anıkladık. Cemiyette her kıl odam var, yurttaşlar fakat yakşı narsa bilen yaşayış gerek. Eğer hakiki insan bulamandıysanız, hakiki gelecek doluysiz mi? Demek fakat olga yürüyün, oldinge yürüyün. Sizi ortizden yozadigan odamlardan siz ötüp gitin, tepege çıkıp olayın. O balan çokkaga çıkan paytingizda haligi sizni ortingizdan yürüp sizni qilgan ishlaringizni ko'ra olmasdan yurgan odam sizni tepaga qarab sizni ko'ra olmasdan tursin. Ana siz tepaga chiqqan paytda bitta mayda tosh dumalatib yuborasiz. Shu mayda toshning o'zi o'sha negativchini yanchib tashlaydi. Ko'ryapsizmi? Bu hayot qonuni. Shuning uchun yomon fikrga e'tibor qaratmaymiz, faqatgina yaxshi taraflama oldinga yurish bo'yicha biz harakat qilamiz. U unday dedi, bu bunday dedi, kim nima desa deyaversin. Faqat siz yaxshi ish qiling. Qo'lingizdan kelsa biror-bir odamga yordam bering. Ertaga sizga uni savobi Allohdan keladi. O'zidan kutmang, boshqadan keladi. Mana shunaqa yurtdoshlar, shuning uchun bu mayda-chuydaga biz e'tibor qaratmaymiz. Bir narsani biling. Vaqt keladi. Ularni qumursqaga o'xshab yenchilib yotganligini biz sizga ko'rsatamiz. Chunki u qumursqadir. Mana sizga mana fikrim. Yomon negativ yozadigan odam, birovni qilgan ishini ko'ra olmaydigan odam, har doim nolib, u bo'ldi, bu bo'ldi deydigan odam bu qumursqadir. Mana shunaqa.